لا تزرع الشوك في أرض تمر بها، ربما عدت إليها حافي القدمين. O'zing o'tadigan yerga tikon ekmagin. Chunki ba'zida ikki qadaming yalang'oyoq bo'lib undan o'tib qolishing bor. Ya'ni bir ishdan bo'shalsa aytishadi, eshikni qattim yopib yubormagin deyishadi. Chunki ba'zi bir holatlar bo'ladi, qaytib o'sha ishga kelishingiz mumkin. Shuning uchun har bir joydan ketishdan oldin go'zal uslubda ketish kerak.